assalomu alaykum Kanalimizning kuzatuvchilari kanalimizga xush kelibsiz 3 metr materialdan shunchaki shest klenka h tushirilgan lekin shest klenkalar yordamida bel va ko'krak sohalariga hech qanday urg'u berilmagan oddiy ko'ylak bichib tikamiz ko'ylagimizni razmeri ellikinchi razmer yelkasi juda ham kichkina juda ham qaysar klientimiz uchun tikyapmiz shuning uchun obrazets uchun o'zini ko'ylagini olib kelishini so'radim va xuddi mana shu razmerlar bilan tikishga qaror qildim ko'ylagimizni etagini kengligi oltmish sakkiz o'ttiz besh santimetr qilib tahlab oldim tayyor ko'ylakni uzunligi bir yuz yigirma bir yuz yigirma besh santimetr qilib besh santimetr chok haqi bilan o'lchadim yelka kengligi o'ttiz besh bo'yn o'yindimizni chuqurligi o'n olti o'yindimizni kengligi o'n sakkiz chiqdi keling endi shu o'lchamlardan foydalanib ko'ylagimizni bichishni boshlaymiz mana bu joyda yelka kengligimiz 35 edi. 2 ga bo'lsak 17,5 bo'lish kerak edi men biroz kengroq qilib 19 to'qqiz o'lchab belgi qo'ydim Bo'yin o'yindimizning kengligi 18 sakkiz chiqqan edi ikkiga bo'ldim 9 va orqa o'yindini chizib oldim oldi o'yinimizni chuqurligi o'n olti santimetr eslatib o'taman materialimni birdaniga ham oldi ham orqa bichiladigan qilib to'rt qavat qilib buklab oldim yelkadan ko'krak uzunligini yigirma to'rt santimetr o'lchadim bizga yana mana bu ko'ylagimiz kerak bo'ladi ko'ylagimiz naqshli bo'lganligi uchun oldi tarafdagi шес u darajada ko'rinmagan mana yelkadan ko'krak uzunligi yigirma to'rt ko'krak qo'ltiq ostidan o'lchab olamiz ellik santimetr hosil bo'ldi ko'ylakni bunga nisbatan biroz kengroq qilib bichishimiz kerak mana bu joydagi ikkala chokni o'rtasi yigirma santimetr va bizga mana bu joydagi klinkani boshlanishi va proymani uzunligi kerak bo'ladi 6 o'n to'rt santimetrdan chiqarilgan proyma 23 uch santimetr demak ko'krak uzunligini o'lcha bolamiz va mana shu joydan ko'krak ilinamizni ikkiga bo'lamiz ellikni ikkiga bo'lsak 25 4 to'rt santimetr biroz kengroq bo'lishi va chok haqlarni qo'shib 29 to'qqiz santimetr o'lchab oldim yelkamizni chekkasidan 23 uch santimetr proymani o'lchab chizib qo'yamiz hosil bo'lgan shest klinka chiqarib olamiz mana bu joyni uzunligi o'n to'rt chiqqan edi bir santimetr chok haqqi bilan o'n besh santimetr o'lchadim va etagimizni qo'ltiqdan to'g'ri o'ttiz besh santimetrga chizib kengaytirib oldim mana bu joyi o'n besh mana bu joyni kengligini yigirma chiqqan edi ikkiga bo'ldim va bir santimetr chok haqi bilan o'n bir qilib oldim vitichkaz uzunligi obrazet ko'ylagimizda 45 besh belga cho'ziligi 38, 38 o'lchagan joyimizdan kenglikka 10 santimetr kirdim va 45 bo'lib yakunlangan joyning kengligini ham 10 santimetr qildim chizig'imizni davom ettiramiz ko'ylagimizda shunchaki mana shu joyda klinka hosil qilingan xolos shu qilingan klinimizni hisobiga 1 sm ko'krak aylanasiga yana qo'shib oldim ya'ni chokka kirganda tor bo'lib qolishini ehtimolini oldini olish uchun endi orqa o'yindidan boshlab kesishni boshlaymiz qizlar ko'ylagimizda bu shest klinka hech qanday вытечка uchun yoki ko'krakda вытечка hosil qilish uchun yoki belda вытечка hosil qilish uchun emas shunchaki shu joyga chok bo'lishini xohlagan klientim orqa tarafini ajratib oldim esingizda bo'lsa ikkalasini birdaniga bichgan edim endi esa oldi tarafdagi mana bu шест hosil qilgan joyimizdan chizig'imiz bo'ylab kesib olamiz mana bu joydagi oldi o'yindimizni ham kesib chiqamiz mana ko'ylagimizni orqa va oldi taraflarini kesib tayyorlab oldik endi materialimiz 3 metr edi yeng hosil qilib olishimiz kerak ortga materialimizdan ko'ylagimizda yengni uzunligi 54 sm, bunga nisbatan 3 barmoq enida uzun bo'lishini xohladi klientim va mana bu joyning kengligini o'lchab oldim 21 sm chiqdi biz ko'krak sohasini biroz kengaytirganimizni hisobiga men yeng uchun buklovni yigirma uch santimetr kenglikda qilib buklab oldim mana bu joyni lozim uchun ajratib qo'ydim va mana bu pastki qismidan yeng bitishga qaror qildim hosil qilib olgan bu buklovim mana bunday orqasiga chok tushadigan bo'lib hosil bo'ldi chok tushadigan joyini biroz bir biriga o'tqazib olamiz ya'ni bir santimetr bir biriga o'tkazishimiz kerak va yigirma uch santimetrga chiziq tortib olamiz yengimizni uzunligiga chok haqlarni qo'shib o'lchab oldim va mana bu joydan uch santimetr o'lchadim mana bu joyni kengligi yigirma uch uchdan keyin yigirma uch santimetr uzunlikda chiziq tortdim mana bu joyni kengligini o'n to'rt santimetr qildim har doimgidek odatdagi yeng bichishimiz faqat yengimizni orqa tarafiga chok tushdi ana endi bemalol yengimizni kesib chiqishimiz mumkin yengimizni o'rtasiga buklangan joyiga belgi qo'yib qo'yamiz va mana bu joydagi buklov hosil qilingan joyni ham kesib tashlaymiz yengimizni tayyorlab oldik endi ortgan materiallarimizdan ko'ylagimizni orqa va oldi tarafi uchun abtachka bichib olishimiz kerak aptachkamizni o'rtasiga chok tushadigan bo'lib chiqdi mana bu qismni oldi uchun mana bu orqa o'yindini qo'yib abtachka ke kesib oldim qizlar judayam qaysarlik qiladigan klientlaringizga o'ziga eng yoqqan ko'ylagini so'rab olib xuddi mana shu variantdan foydalanib razmerlarini ko'chirib biroz chok haqi bilan bichib foydalanib tikib berishingiz mumkin ko'ylagimizni tikilish jarayonini navbatdagi roliklarimizda tomosha qilishingiz mumkin kelasi roliklarda ko'rishgunacha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling bizdan uzoqlashmang